Jonga tegdi shu. Hassasiz ham yurayotganding-ku. Charchab qo'yaman, oyog'im og'rib qo'yapti. Xudo xolisa tashiyman buni. Mayli, bo'pti. Asadbek, Labay aka, hujjatlarni olib kir. Hozir. Mana aka. Hammasini tekshirganman. Ishlar joyida. Yaxshi. Bu Murod betayin, bunga ishonch yo'q. Nega unaqa deysan? Farg'onani hammasini o'zi bitirib kerak. Ya u siz borib tepasiga borib ko'rmagunizcha ishonib bo'lmaydi unga. Maynavotchilik qilib u zo'r-zo'r deydi. U yoqdagi Farg'onadagilar xodimlarni boshini aylantirib bilib bo'lmaydi u. Baribir ham o'zingiz borib ko'rishingiz kerak. Oyog'im yaxshi bo'lsa Farg'onaga ham o'zim borib ko'rib kelaman. Mayli. Keyin Aziz, Samarqanddan ham bitta joy ochaylik. O'zi Laziza ximchestkani ham Samarqanddan ochish kerak deyotgandi. Bir borib o'sha yerdan joy ko'rib kelsak bo'lar ekan. Borib kelamizmi? Borish kerak, lekin hozir men hech unaqa joy ko'rishga, qayoqqadir borishga holim ham yo'q, xohishim ham yo'q, to'g'risi. Bir chalg'ib kelarsan. Ya, okey, qanaqa chalg'ish? Ish bilan chalg'iyman deb harakat qilib yotibman. Foydasi bo'lmayapti. Oy. Nima bo'ldi? Xotinim uyda. Hali suykalaverma. Uylandingizmi? Ha, uylandim. Yuramanmi soqqa bosh bo'lib? Uylanaman-da. Men bor edim. Sen? Sen xotinlikka yaramaysan. Allaqachon kampirga aylanib bo'lgansan. Ha. Senga ish bor. Qanaqa ish? Shu senga kerak soqqali ish. Voy, men siz ishlaringizni bilaman. Birato'la naryoqqa jo'natib yuborasiz shekilli meni. Jim tur, hozir chiqaman. Mana bu narsani. Nima bu? Ochma, tegma. Mana shu narsani. Azizni ofisga olib borib qo'yib kelasan, tushundingmi? Senga ishonaman. Men Azizni ofisiga kira olmayman. Menga qara, sen xohlagan joyingga kirasan. Men seni bilaman, u yoshligingda, 16 yoshingda nima ish qilganlaringni, hozirgacha nima ish qilayotganlaringni bilaman. Pul uchun sen har qanaqa narsaga tayyorsan. Mana shu narsani Aziz ofisiga qo'yasan, xo'p? Nima bu deyapman? Seni ishing bo'lmasin. Tushundingmi? Xo'p, necha pul berasiz Aziz ofisiga qo'ysam? Olasan. Mana bu 400 dollar ol. Bolangni kasalini tuzatib ol, qolganini keyin olasan. Qani sekin bor. Bo'pti. Faqat sayyora, hech kim bilmasin, ha? दोस्तों, आरिफ को लग रहा था कि वो दुनिया का सबसे बड़ा शातिर खिलाड़ी है, लेकिन वो एक बात भूल गया। सच्चाई बिल्कुल सैलाब की तरह आती है, जिसे ना पैसा रोक सकता है और ना ही नए झूठ। एपिसोड 113 में आरिफ का कागज से बना महल राख होता नजर आया। जब 112 एपिसोड में सारे राज फाश हुए, तो आरिफ ने इस एपिसोड में खुद को बचाने के लिए इतने मजाहिया बहाने बनाए कि किसी बच्चे को भी उन पर यकीन न आए। उसका बर्नो से ये कहना कि वो सब कुछ बर्नो के मुस्तकबिल के लिए कर रहा था, ये मुनाफिकत की सबसे बड़ी मिसाल है। आरिफ के चेहरे का खौफ साफ बता रहा है कि अब उसके पास भागने का कोई रास्ता नहीं बचा। लेकिन असली मज़ा तो बर्नो को देखकर आया। अब वो रोने धोने वाली पुरानी बर्नो नहीं रही, बल्कि एक रिवेंज क्वीन बनकर उभरी है। उसका आरिफ के मुंह पर यह कहना कि तुम मेरे लिए मर चुके हो, इसने तो माहौल ही बदल दिया। बरनो उसे घर से इसलिए नहीं निकाल रही क्योंकि वो चाहती है कि आरिफ उस जहन्नम में जले जो उसने खुद अपने झूठ से बनाया है। और सासू माँ, तौबा है, इंसान इतना ढीठ कैसे हो सकता है? बेटा धोखा दे तो मर्दानगी और बहू इंसाफ मांगे तो बदतमीज। उनका बरनों को घर तोड़ने का जिम्मेदार ठहराना इस एपिसोड का सबसे ज्यादा गुस्सा दिलाने वाला सीन था। लेकिन बरनों ने जब इशारा दिया कि वो सासू माँ के भी सारे राज जानती है, तो उनकी बोलती ही बंद हो गई। एपिसोड के आखिर में असली धमाका हुआ। जब उस खुफिया कमरे की चाबी बरनों के हाथ लगी तो आरिफ के होश उड़ गए। उस कमरे में ऐसा क्या छुपा है? क्या आरिफ का कोई दूसरा खानदान है या कोई पुराना जुर्म? एपिसोड 113 में हमें एक ऐसे मोड़ पर छोड़ दिया है जहां से अब तबाही तय है। क्या आपको लगता है कि आरिफ इस बार भी बच निकलने में कामयाब होगा या बरनो उसके इस झूठे गरूर को मिट्टी में मिला देगी? अगली एपिसोड यानी 114 का इंतजार अब असाब शिकन होने वाला है।